Assalomu alaykum aziz tinglovchilar, qadrli yurtdoshlar. Bugungi kuningiz fayzli, xayrli va barakaga to'la bo'lsin. Yana siz bilan efirda qalbingizga yaqin, samimiy so'zlar ila hamroh bo'luvchi sevimli boshlovchingiz Baxt. Bizdan uzoqlashmang, chunki hozir siz bilan yana bir qalbni quvontiramiz, yana bir yurakka iliqlik ulashamiz. Eshitishda davom eting, eng chiroyli lahzalar hali oldinda. Alo. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Shukr, Alloh. Rahmat, Allohga shukr. Azat chicha, kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshi yuribsizmi? Shukr, Allohga shukr. Birdayim yaxshi bo'lsin. Sizga doimo yaxshi kayfiyat, xotirjam qalb, barakali umr tilayman. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Rahmat. Ayni damda siz bilan ijtimoiy tarmoqlarda yo'lga qo'yilgan tabrik loyihasi jamoasi boshlovchisi Baxt singlingiz Zeboxon aloqada eng ulug' ne'matlardan biri payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ummat bo'lib yashash baxtiyle tavallud ayyomingizni qarshi olayotganingiz bir quvonchli saodatli ne'matdir. Yangi yoshingiz sizga ulkan imkoniyatlar, chiroyli muvaffaqiyatlar va qalbingiz quvonadigan lahzalarni olib kelsin. Rahmat. Alloh taolo hayotingizni mazmunli qilgan niyatlaringiz, ezgu orzu maqsadlaringiz osonlik bilan yetilsin. Umringiz fayzu barakaga to'lib, har bir kuningiz ezgu amallar bilan bezansin. Qalbingiz doimo nurga to'lib, yuzingizdan tabassum arimasin. Yaqinlaringiz e'zozida, el ichida hurmat va izzatda yuring. Har bir duoyingiz ijobat bo'lib, Alloh sizni o'z panohida asrasin. Tavallud ayyomingiz yana bir bor muborak bo'lsin. Sizga sihat, salomatlik, uzoq va barakali umr tilaymiz. Rahmat. Hammasini arziysiz. Azada chicha, sizni bugungi tavallud ayyomingiz bilan barcha qarindoshlar, og'aylar, jigarlar nomidan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Rahmat. Endi hamma og'aylarning nomidan dilnomalarni, tabriklarini yetkazib qo'ysam, maylimi, eshitasizmi? Eshitaman. Mayli. Assalomu alaykum. Azada chicha, kelin bo'lib kirib kelgan xonadoningiz quvonchli bo'ldi. Qadamingiz yanada qutlug', kelishingiz fayzli va barakali bo'lsin. Yangi yoshingiz sizga baxt, saodat, sihat, salomatlik va oilaviy totuvlik olib kelsin. Qadam qo'ygan xonadoningizda doimo hurmat, e'zozda, mehr, muhabbat ichida yashashingizni tilaymiz. Alloh taolo sizni o'z panohida asrasin. Ikki oila o'rtasidagi mehrni yanada mustahkam qilsin. Hayotingiz quvonch va go'zal lahzalarga to'lsin. Farzandlaringizning yutug'ini, kamolini ko'rib, ularni katta qilib, to'ylar qilib, baxtlarini ko'rib yuring. Nevaralar ko'ring ilohim. Har doim baxtli bo'ling. Yuzingizdan tabassum arimasin. Oilangiz fayz, baraka olib keluvchi eng chiroyli ayol bo'lib baxtdan yayrab yashang. Yaqinlaringiz mehrida, e'zozda yuring. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Zeboxon. Keram sog'voy, saqvoy, bardimda o'ynab kulib, yaxshi bo'lib ketib, yugurib o'rgaysan. Amin, amin. Aytganingiz kelsin. Azada chicha, suhbatimiz esdalik uchun yozib olinmoqda. Hamma og'aylarga qalbingizning eng chuqur joyidan chiqqan so'zlaringiz bormi? Shu fursatdan foydalangan holatda bemalol aytishingiz mumkin. Hamma og'aylarimga rahmat aytaman. Sayoningiz sog' bo'lib birgay, o'zboshchiligimizni bergay. Qatnashishimiz ebadiy bo'lg'ay.
Ilohim, aytganingiz kelsin. Azoda checha hurmat bilan ijtimoiy tarmoqlarda yo'lga qo'yilgan tabrik loyihasi jamoasi ham sizni bugungi qutlug' kun bilan sizni chuqur e'zoz va samimiy tilaklar ila barcha yaqinlaringiz nomidan ham muborakbod etamiz. Ilohim bugungi quvonchli kuningiz hayotingizdagi yangi, yanada go'zal sahifalarni boshlanishi bo'lsin. Har bir kuningiz mazmunli, har bir oningiz barakali va nurafshon o'tishini tilaymiz. Qadam qo'ygan har bir joyingizda sizni hurmat, mehr va izzat kutib olsin. Alloh taolo sizga uzoq umr, mustahkam sog'lik, qalb xotirjamligi va tuganmas baxt ato etishini tilayman. Oilangizga yanada ko'proq, yana ko'p baraka, hayotingizga esa cheksiz quvonchlar nasib etsin. Siz doimo yaqinlaringiz ardog'ida, e'zozda bo'lib, hayot yo'lingiz faqat yaxshilik va muvaffaqiyatlar bilan bezalib boraversin. Yana bir bor tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Samimiy hurmat va ehtirom ila tabrik loyihasi jamoasi. Rahmat, singlim. Hammasini arziysiz. Bo'lib, o'ynab kulib, birga etamiz. Tabriklarni ko'p et. Amin. Amin. Aytganingiz kelsin. Siz ham sizning baxtimizga sog' salomat yuring. Tabrik uchun rahmat. Qadimiy rahmat Xudoyim. Sog' bo'laysan. Rahmat. Chaqnab yulduzdek quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun, dunyoga keldingiz siz qoshu ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan, baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin qadamingizdan. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Siz uchun tumordek bo'lsin. Mehringiz his qilib yashaymiz doim, sevgimiz asrasin sizni iloyim. Sevinyu seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Sevinyu seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin Xudoyim.